Assalomu alaykum barchaga. Ko'rib turganlaring, ko'chatga, urug'larga suv ochish jarayoni. Yoshlar hamma mehnatda. 20 gektarlik yer maydoniga urug'lar ekilyapti. Suvlar ochilyapti. Bu yilga ham tayyor ko'chatlarimiz bor. Shu mashinalar turgan joyda ag'ida 10 gektar joyda tayyor ko'chatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqib, ko'chatlarga заказ beraverasizlar. Har xil turdagi mevali ko'chatlar bor. Xudo xohlasa, hammasidan topib beramiz. Nomerimiz 91 674 09 96 raqamlarida bo'lamiz. Mehnatga bitta layk bosib, do'stlarga ulashib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.